Yanvar 2026 yil, xudo xohlasa, 5 uyga keldi xizmatga bu Sarvar akamniki. Shu mollarni o'lchaymiz. Sotiladimi, aka, bular? Qiziqqanlar sotiladi, xudo xohlasa. Havodan bu. O'tkazmang, o'tkazmang. 490 dan kam kelmaydi, aka, xudo xohlasa. Tur, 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 tur. Ujji, bak. Ey, молодец, sendan zo'r yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Min. Min. Birinchisi mindi. 497 kilo keldi, aka, bu birinchisi. Xudoyim barakasini bersin. Ey jiyon. 3 kilosi kam 500 kilo. Ikkinchi o'lcham olib chiqdik mana hozir. Xudo xohlasa teraziga mindirib o'tirmiz. Ikkinchi bu mana. Xudo xohlasa teraziga mindirib o'tirmiz. Ikkinchi o'lcham teraziga mindirdik mana. Ikkinchisidan mingizdik, xudo xohlasa 564 kilo keldi. Qiziqqanlar sotiladi mol, xudo xohlasa, semiz mollar. Mana shu bilatning moli xabarlashaverasizlar. Kelaverasizlar. Mana, xudo xohlasa. Ko'ndagidek kilo bo'ldi. Men ovladi kamroq qo'ydim. Ya bu yoq ko'pincha aytadi, kilosi bir 5 kiloga bir bo'lsa, olib deydi-da. Arg'ini 7 kiloga olsin. Bu sal xuliganliroq. Ayrıqdan farsiqli chiqadi. 3dan yonboshida otamiz. Cho'g'larimiz mana hozir teraziga mindiramiz. Mana xudo xohlasa uchinchi o'lcham olib chiqdik mana. Xudo xohlasa. Tart, tart, shunaqa tart. Sal yomonroq chiqdi bu orqalarga qaraganda. Bilmaydi. Sal yomonroq chiqdi bu. Ha. Odam o'g'irlab tushmaydi qo'lga. Xudo xohlasa mana uchinchi o'g'itsamizdan mindirdik mana xudo xohlasa. Terazini ko'rsat. Ha, teraziga 616 kilo bo'sh qo'y. Ha, 616 kilo. Ya bo'sh qo'y. Ha. 619 kilo. 619 kilogram mana. Xizmatlar bo'lsa mana bratga telefon etib aytaverasizlar. Ha. Nomerlarim edi mana bratning. Xizmatlari bo'lsa o'lchab berib ketadi mana.